Nima qadar insonning tabiatida adolat va haqiqatga tashnalik kuchli. Shuning uchun bo'lsa kerak odam bolasi umr bo'yi unga talpinib yashaydi. Holbuki haqiqatni achchiq deydilar. Ammo shoir yozganidek, yaxshidir achchiq haqiqat, lek shirin yolg'on yomon. Inson aziz loyihasining bugungi qahramoni Muzaffar Mahmudov jamiyatda adolat va haqiqatni qaror toptirishdek mas'uliyatli hamda sharafli ishga o'z hayotini bag'ishlagan insondir. Men uni o'zimni ustozim va uni shogird deb hisoblayman. Muzaffar akani bundan 50 yil muqaddam 1973-yilda Farg'ona viloyat sudining sudyasi sifatida kelgandan bu e'tiboran bilaman. Muzaffar aka 50-yilda oliy o'quv yurtini bitirib adliya boshqarmasining boshlig'ining o'rinbosari va boshlig'i va qisqa vaqtda viloyat sudining sudyasi 4 oy davomida. Undan keyin esa oliy sudning sudyasi, oliy sudning sudyaligidan Qashqadaryo Surxondaryo viloyatlari birlashganda Surxondaryo viloyat sudining raisi lavozimlarida faoliyat ko'rsatgan. Undan keyin yana Oliy sud sudyasi bo'lib, Oliy sudda harbiy kollegiya raislari lavozimida ishlagan. Sud amaliyoti to'g'risida uni sud tizimining darg'asi deyish mumkin. Muzaffar Mahmudovich men sudya bo'lganimda viloyat sudini jinoyat ishi bo'yicha kollegiya raisi bo'lganlar. Biz to'g'risi bunaqa ustozlarda hozir bor deb atarlayman to'g'risi. Sababi biz birorta jinoyat ishimi, fuqarolik ishimi shuni hal qilolmay viloyatga ko'tarib borsak, viloyat sudimiz o'sha vaqtda raisi Usmon Ismoilovich, Muzaffar Mahmudovich, Bekmirzayevlar bor edi. Bular hammasi yig'ilib shu delamizni konsulum qilib hal qilib berishardi. Hal qilib berishgandan keyin lekin bizga jazo masalasida ular bizga mana unday jazo berasan deb aytishmagan. Aytishardiki, jazo berish mustaqil o'zlaringniki. Mana kvalifikatsiya qanaqa savollaring bo'lsa biz yordam berdik. Lekin o'zlaring og'ir jazo bersalaring unga javob berasizlar. Yengil jazo bersalaring unga ham javob berasizlar. Lekin bitta narsa insonlikligida ham o'ylab ko'rib keyin jazo beringlar. Muzaffar Mahmudov sud tarixida o'zidan salmoqli iz qoldirgan va ko'plab shogirdlar tarbiyalagan mo'tabar huquqshunoslardan biridir. U 1925-yil Farg'ona viloyatining Latif deya e'zozlanadigan Qo'qon shahrida tug'ilgan. O'rta maktabni bitirgach 1942-1946-yillarda Qo'qon shahrida maktab o'qituvchisi ilmiy bo'lim mudiri bo'lib ishlaydi. 1946-yilda esa u Toshkent Davlat universitetining huquqshunoslik fakulteti talabasi bo'ldi. Dadam juda bir olijanob inson edilar. Juda ko'p yaxshi gaplar gapirsa, arziydigan inson edilar. Men bir jamoada ham ular bilan birga ishlaganman. Ularning oilasi ulg'ayib, mashhur lavozimlarga yetishganimda ham dadamning hissasi katta deb hisoblayman. Ularni eslasak, juda salobatli, juda chiroyli, juda bir sirri bor inson edilarda. Va har safar nevaralarimga u kishini gapirib, har xil holatda boshqa bir xotiralarni eslab, ularni ibrat qilaman. Yana Muzaffar akani bitta yaxshi xislati bor edi. Sudya gapirmaydi, sudya eshitadi derdi. Ana gap. Delani ko'rib, quloq eshityapti. Nima deyapti? Bu nima deyapti? Ana shundan menga hali aytgan gapi. Ko'pchilik guvohlarning ko'rgazmasiga qarab emas, dajib guvohlarning bergan ko'rgazmasini ishning haqiqiy holatga to'g'ri kelishiga qarab baholash kerak edi. Mana sudya qanday bo'lish kerak. 1950-yilda oliy o'quv yurtini bitirgandan so'ng 1955-yilga qadar Farg'ona viloyat adliya boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari boshlig'i bo'lib ishlash jarayonida o'zining bilimdonligi, qonuniylikni ta'minlash yo'lidagi fidoiyligi bilan hamkasblar o'rtasida e'tibor qozondi. Muzaffar aka ko'rinishi bir odamga yoqimli, ko'zi beti kulib turadigan, shunaqangi juda bilimdon, shoir sifat inson edi.
72 yılda sudya bo'lib borganman. O sudga uncha sud amaliyotini yaxshi bilmayman. Sud amaliyoti to'g'ri tajribam yo'q paytda. Muzaffar aka sudya bo'lib kelgandan so'ng bu odamga shunaqa mehrim oshib, uni etagidan ushlab oldi. İkkovimiz bitta xonada ishlaymiz. Viloyat sudining 7 sudyasiga 2 xona edi. 2 xona 4 kishi ishlardik. Muzaffar aka juda tajribali. Eng haligi epizodli qiyin ishlarni viloyat sudi raisi shu Muzaffar aka topshirardi. Menga hali tajribasi yo'q edi, umuman ish bermasdi. Faqat kassatsion apellyatsiya ishlari kelardi. O'sha paytda sud korpusi viloyat sudi juda kuchli edi. Har bir sudyani kuchli o'z yo'nalishida kuchli sudya deb hisoblardi va shu haqiqat edi. Dadam esa jinoyat yo'nalishi bo'yicha Muzaffar Mahmudovich juda kuchli sudyalardan biri edi. Viloyat sudini o'rinbosarlar aynan jinoyat ishlari bo'yicha juda kuchli kriminalist edi va ularga murakkab ishlar berilardi. Mana o'zgalarning mulkini talon-taroj qilish, o'shanda o'zlashtirish yo'li bilanmi yoki rastrata yo'li bilanmi juda chiroyli isbotlab berardi. Dalillarga juda bir yaxshi baho berardilar. Qaysi dalillarga asoslanish mumkin, qaysi dalillar nima asosdan rad etiladi va kassatsiya tartibida ishlar ko'rilayotganda yoki rayosatda ishlar ko'rilayotganda nafaqatgina shu odamda aybi yoki jazo tayinlash yoki jabrlanuvchini holati, ular doim oilasi nima, oilasi qanday edilar, ota-onasi qanday, necha yoshda, nima asosda yashaydi, pensiyami, ishlaydimi, farzandlar nechta dirdilarda doim u farzandlar nima qanday yashashadi, qalonchi yil jazo beriladi, kim ularni boqadi, nima bo'ladi, ya'ni ularni hozirgi holatini ham va kelajakda nima bo'lishlari, qanday inson bo'lishlarini ham qayg'urardilarda. Sud xalqning ko'zgusi degan tamoyilga sodiq qolgan Muzaffar Mahmudov 1955 yilning may, sentyabr oylarida Farg'ona viloyat sudining raisi bo'lib ishladi. U hech qachon men yoki sen demagan, chunki uning tabiatiga xos bo'lgan o'ta kamtarlik men deyishga yo'l qo'ymagan. U mudom o'zi amalga oshirgan ishlarni biz qildik, biz bajardik deyish bilan kifoyalangan. Ikkinchi ibratli fazilati o'ta xavfli bo'lgan jinoyatchini ham sen demagan. Jinoyatchining ham huquqlari bor. Uni buzishga yoki paymol etishga hech kimning huquqi yo'q. Shuning uchun unga sizlab muomala qilish kerak degan shiorga umr bo'yi rioya qildi. Sudni ko'rish jarayonlarini chuqur o'rganish uchun viloyat sudini katta zali bor edi. U Skobrev dorida qurilgan katta bino. Shuni bir burchagida gazxona o'rnatib, choyxona qilib qo'ygan, choy damlashga. Burchagim taxtada o'rab. Muzaffar aka ish ko'rgani boshlashdan oldin hech kim bilmasdi. Shu xonaga kirib olib, yoki choy damlagani kirgan bo'ldi. Muzaffar akaning qaysi oyog'i bilan sudga kirib kelishgacha kuzatardi. Shu juda ham ko'p joylarda reis, Buxoroda reis bo'lganlar, Oliy sudda sudya bo'lganlar. Juda bilimlari kuchli, bitta narsani o'ylab hal qiladigan. Keyin aytarlarki, men sizlarga trenerman. Men bilan olishinglar, meni bor narsamni olinglar dedilar. Ochiq ko'ngil inson edilar. Lekin ayni paytda o'sha tarbiyaga qattiq qo'l bo'lganlar. Yoshligimda huquqshunoslik kasbini tanlashimga bobomni bosib o'tgan yo'llari turtki bo'lgan. Dastlab Toshkent davlat yuridik institutiga o'qishga kirganimda Farobiyni Hozir odamlar shahri kitobini sovg'a qilishgan. Shu kitobni o'qigan, ham kelajagingda, ham ish faoliyatingda senga ancha dastur amal bo'ladi deb pand nasihatlar qilganlar. Keyinchalik o'sha o'qishni bitirib, prokuratura organlariga lavozimga tayinlangandan keyin duo qilishgan, o'sha xalqni rozi qilish, adolatli qaror qabul qilish haqida doimiy pand nasihatlar qilib kelishgan. Ishdagi halolligi va qonunlarga to'liq rioya qilgani, chiqargan hukmlari, qabul qilgan qarorlari bekor qilinmagani, adolatni asosiy ish mezoni deb bilgani uchun 1955 yilda u Oliy sud sudyasi bo'lib ishga o'tadi. Mana shu ko'kragimdagi barcha medal nishonlarining
Hamasi gibi Muzaffar Akam'ın hissesi var. Ben şunu hissesi hesablayayım ben. Ana yine Oli Sud'da yenge azası ben yaş. 76. yıl yanvardan işe geldim. Hoş, 1. fevral günü iş başladım. Bir hafta ötmesen Turhanalı uy verdi. Turhanalı uyda o baradığın hiç nesem yok. İşte hazır büyük İpek yolu metrosu. İçeride icarada magazinler bulardı. İçeride icarada prakat derdi vakti. Oli Sud'da südyası ben prakattan bora bir de televizör, bir de hala değillik. Hala nema kravat, stol stol o gemen prakat ki. Ben Oli Sud'da işte başladım. Oli Sud'da işte başladım her hafta kelerdim falan ona. Kelim Muzaffar Akam topardım. Bölgen cerevunların hamasını aitip bunun maslatını. Kerimcan işte puhta organın. Puhta organ maslatını mahkuşarlı bulun. Keyin yani o bulmalarını hala ki yapı gibi yerlip gitmeyin. Şunda gitseyiz. Paklık ve saflık talep kıladı su işi. İşiz kete uğradı. Yaşı buladı maslatını alıp. Dedem bir cüdeyem acayip insan edilir. Hamma farzandlarga dedem acayip bir itibarda bo'lardilar. Biz to'rtta farzandmiz. İki o'g'il, iki qiz. Hammamizni doim nazoratda, itibarda. Yoshligimizdan bizga faqat mana shu kamtarinlikka, soddachilikka, ilmga qolaversam kattalarga hurmat qilish, kichiklarga izzatda bo'lishdi. Nihoyatda oilada yuqori o'ringa qo'yganlar. Yoshligimizdan mana shu insonda shu xislatlarini bizda doim mujassamlashtirishga harakat qilganlar. Dadam juda ko'p bizga ilm olishni ta'kidlardilar. Ana shu ilm olayotganimizda ham o'qish kerak. O'qish boshqa, o'qigan boshqa derdilar. Mana shu o'qib haqiqatda mana shu ilmni orqasidan juda ko'p natijalarga erishdik. Yoshligimda eng mehribon, eng to'g'ri so'z sonda baholash mumkin, chunki yoshligimizdan bizni kitobga, ilmga juda ham katta e'tibor bergan. Esimda bor, yoshligimizda birga ertaklar o'qib bergan bular. Tushunyapman, juda ham balkim band inson bo'lgan bo'lishlari mumkin, lekin shunga yarasha nevaralarga doim vaqt ajratgan inson edilar. Oila parvar inson edilar. O'zimi bosh farzandimi, ular tirik edilar. Ulardan ruxsat olgan holatda Muzaffar Bekshov bobomdaqa bo'lsin deb niyat qilib ruxsat berganlardan keyin katta o'g'limni Muzaffar Bek deb ism qo'yganmiz. Sudyaning vijdoni uyg'oq, qalbi pok, ko'zi to'q, g'ururi baland bo'lish kerak der edi Muzaffar Mahmudov o'z shogirdlariga. Nasihatlardan bilamanki, sud tizimida ham misol ishlaganlarda doim sudya adolatli qaror qabul qilishi kerak. Birinchi o'rinda sudya sud taraflarni eshitish kerak. Sudya avvalambor eshitib, keyin xulosa qilish kerak. Har qanday o'sha qarorda ichki hissiyotlarga berilmasdan qonun doirasida qabul qilish haqida ko'p nasihatlar qilishgan. Demak, o'sha kodekslarni qo'llashda ham dalillarga suyanishda ham juda ko'p maslahat o'g'itlar berishgan. O'sha doim yodimda turadi. Sud protsessini tugatguncha zaldan ketmasdim. Meni hech kim ko'rmasdi. Hukm chiqargandan keyin hukmidan andoza olardim. Har bir epizodni, har bir ayblov nimasi epizodlarini qaysi plenum qarorining qaysi bandiga to'g'ri kelsa tasdiqlanganlarini shunaqangi shoir sifat qilib yozardim. Tan berardim. Men universitetda o'qituvchi bo'lib kelganman. Hali sud amaliyoti uncha bilmayman. Hukmlarni shuncha asoslantirib yozish tajribasi bilmayman. Tajribasi yo'q menda. Mana shu Muzaffar akaning yozgan hukmlaridan o'qib, nusxa olib, o'zimni ish faoliyatimga. Sud tizimida yoki huquqni muhofaza qilish idoralari tizimida ishlash har bir mutaxassisdan katta bilim va mas'uliyatni talab qiladi. Muzaffar Mahmudov ana shunday talablardan kirib chiqib o'zining sudyalik vazifasiga kirishar edi. Uni shogirdlari aytishiga qaraganda, u shu qadar bu sohani mutaxassis bilimdoni ediki, shogirdlari uning har bir harakatini, har bir o'qiyotgan kitoblarini, hatto bosayotgan qadamlarigacha havas bilan undan o'rganar edilar. Demak, sohani fidoyisi bo'lish uchun odamzod o'zini butun borlig'ini shu sohaga bag'ishlashi kerak ekan.
Muzaffar Mahmudov ana shunday inson va uning chiqargan hukmlari albatta adolatga, haqiqatga va qonuniylikka suyangan hukm edi. Jamiyatda adolatni ta'minlashni o'zining sharafli burchi deb bilgan Muzaffar Mahmudov sud amaliyotida asoslantirib hukm yozardi. Huquqiy bilimi o'ta yuqori va suyanchig'i adolat edi. Hukmni ko'pchilik guvohlarining ko'rsatmasiga qarab emas, guvohlarning ko'rsatmasini ishning haqiqiy holatiga to'g'ri kelishiga qarab baholang, der edi shogirdlariga. Farg'ona viloyati sud tizimi faxriylari raisi Karim Tolipov ustozi Muzaffar Mahmudovning har bir harakatidan hikmat izladi. Uning ishni ko'rish uslubi, sudya gapirmaydi, eshitadi degan shioriga sodiqligi, ishni ko'rish jarayonida ayblanuvchi va jinoyatchilarga bo'lgan yuksak odobini ko'rib, o'rganib, uni o'zining ish uslubi sifatida qabul qildi. Bir kuni birta ishni beribdim, yaypanda ko'rish kerak, urus bilan degan ish. Xotinni chopib o'ldirgan aybnomada 4 ta familiya. Belan Vasiliy Petrovich, Belan Ivan Sergeyevich, mana 4 ta. U sudlangan davrda pasportini yo'qotib, shu sudimiz qolamasin deb nima statistika qochish maqsadida familiyasini 4 xil qilib o'tkazgan ekan. Tergov organi ham xuddi shuni yozyapti. 4 ta familiya ayb e'lon qilishdi ham, ayblov xulosasida ham shuni. Sekin ishni ko'tarib Muzaffar akaga olib kirdim. Ya Karimjon, hech qanday qiyinchilik joyi yo'q mana dedi. Siz sudga berish qarorida dedi, bitta familiyani tanlang dedi, shu deb toping dedi. Qolgan ish buni hukm chiqaraverasiz dedi. Ajrim qiling xolos dedi. Bo'pti deb urus yaypanga borib ishni ko'rdim. Xuddi shunday qilib hukmni chiqardim. Bunaqangi vaziyat sud amaliyotida juda redki bo'lar ekanda, bo'lmagan ekan past. Oliy sudga ish ko'rgan borganda ko'rib ya bu yosh sudya boblabdi-yu, hali boshda ajrim chiqarganmanda, Belan Ivan Petrovich topilsin deb. Keyin hukmni kuchida qoldirdi, to'g'ri qilingan deb. Undan keyin ham shu ishni davom ettirib, haligi har bir ishni ko'rganda haligi muammo chiqib qoldi, ishni to'xtatib Muzaffar aka oldiga kelaman. Muzaffar aka ana shu holat. Karimjon, mana bu holatni tekshiring, mana bu holatni tekshiring. Tasdiqlansa shunga qarab ish qiling. Siz hukmni ko'pchilik guvohlarning bergan ko'rgazmasiga qarab emas, balki guvohlarning ko'rsatmalarini ishning haqiqiy holatiga to'g'ri kelishiga qarab baholang, derdi. Endi men sud jarayonini qaysi darajada olib borishlari, ishga mas'uliyatlarini yonda bo'lmasa ham men uzoqdan bilardimki, juda adolatparvar, iloji boricha ishni adolatli yechadigan qonun doirasida ishni amalga oshirib kelganlar. Oilaga juda bu kishi mehribon edi. Bizda Qo'qonda mana bitta ajoyib odat bor, farzandni siz deb gapiriladi. Hozir endi ko'pchilik o'zgarib ketgan, lekin u kishi hamma vaqt katta kichikni siz deb gapirardilar. Hurmatli joyi yo'q qo'yib. Bizning hovliga endi dadam bilan o'rtoq bo'lganlar kelishardi. Endi ko'p suhbatlarda bo'lganman. Keyinchalik biz turmush qurganimizdan keyin men tez-tez xabar olib turardim. O'zlari ham bu hovlimizga, mana shu hovliga ham kelib turardilar. Kelib xabar olib, birga o'tirib, gaplashib. Eng asosiy bir ajoyib bir xususiyatlari tarixni juda ham yaxshi bilardilar. Xolagan sohadan gaplashsangiz tarix bo'yicha u shoirlarda yo bo'lmasam allomalar olimlar daraja misol uchun juda ham meydi. Men borib ko'rgani borib ozgina bunday o'tirib gaplashib kelaman deb borsam doim kitobni mutolaa qilib o'tirardilar. Shu bir suhbatlashsangiz odam bir bahra oladigan darajada suhbatlar bo'lardi. Chunki har bitta qiziqqan narsangizni bir narsa desangiz, o'shanga bir narsadan chiqilib aniqroq turib javob bo'lardi. Bizni odamlarimiz orasida sud huquq tizimida ishlayotgan insonlarga nisbatan boshqacha bir qarash bor. Go'yoki ularning ko'pchiligi aytish kerak, korrupsion harakatlar, pora olish bilan bog'liq harakatlar sodir etadigan insonlar sifatida qaraydiganlar ham bor. Albatta, bu sohani agar ko'zdan kechiradigan bo'lsak, Muzaffar Mahmudovga o'xshagan o'ta halol, pokiza odamlar ishlashi barobarida tamagirlikka moyillik bor
fuqarolar ham ishlashlari tabiiy. Bu borada Muzaffar Mahmudov qanday yo'l tutgan edilar degan savol berdik. U kishining shogirdlari, hamkasblari aytishdiki, Muzaffar Mahmudov bunday nopok ko'chalardan mutlaqo o'tmagan edi, chunki uning vijdoni uyg'oq edi. U har bir ishni ko'rayotganda qalban shu ishni da ayblanayotganlarni o'rniga o'zini qo'yar edi va o'zini qalbidan o'tkazar edi. Va ana shundan kelib chiqib yondashgan odam hech qachon qoraxo'rlikka yoki noqonli qadam bosishga haqqi yo'q edi. U vijdonan uyg'oq, qalban toza inson edi deydi. Qashqadaryoda bo'lgan voqea, men bilan bir o'qigan yigit, qarang, haligi ishni ko'rib, hali qo'y olib kelasan debdi, qo'yni olib kelib bergandan keyin bu arriq qilib qaytaribdi. Semiz qo'yni olib kelgandan keyin yo'lda bittani qo'lga tushib qamalib ketdi. Ko'ryapsizmi elementar narsa, ha? Bitta qo'yga da arzirdimi shuncha? Mana qamalib ketdi. Sudlikdan topshirib ketdi. Muzaffar Mahmudovich vafot etganda ko'p hamkasblar kelgan, oddiy xalq, mahalladoshlar kelgan xonadonga. Ular aytishgan, haqiqiy sudyani uyi shu bo'ladi. O'sha oylikka yarasha, o'sha topgan daromadlarga yarasha xonadonlardir. Ular juda halol, oq, birovni haqidan qo'rqadigan insonlardir. Oliy sudda sudya Shohmardonga o'tib damogani kelibdi. O'zining mashinasida, yilda italyaniski futbolka, qo'lda tilla soat, barmoqda tilla uzuk. Nima deysiz, bo'ynida zanjir, tilla zanjir. Sudya oliy sud sudyasi. Ko'rishib kirib o'tib ketdi qisqa vaqt. 10 minut 15 minutdan bo'lgan yo'q. Ketgandan keyin Muzaffar aka meni ushladi. Erimjon dedi. Nafratlanaman bunaqa odamlar sudyalardan. Kimga kerak buni ko'z-ko'z qilishi? Bu demak, olgan oliyga bu narsani olib bo'lmaydi bu. Men dedi yuqoriga aytaman bunaqa buni nima qilmasin dedi. Tez orada ketdi shu sudya. Sudya bo'shab ketdi. Mana qarang, yurish turishiga e'tibor berganligini. Bu so'zni Halima Qodirovna kelganda aytgandi. Ayollarni to'plab, sudyalarni to'plab. Mana men oliy sud sudyasiman. Mana quloqimda baldog'im yo'qmi? Qo'limda uzugim yo'qmi? Oddiy bo'ling. Shuning uchun yurish turishga ahamiyat bering. Bu ham katta ish deb aytar bechara. Mana shularni biz Muzaffar akada o'rganganmiz. 1961-1965 yillarda Surxondaryo viloyat sudining raisi bo'lib faoliyat yuritgan Muzaffar Mahmudov 1965 yilda avval oliy sud sudyasi, undan keyin to 1973 yilga qadar oliy sudning ariza va shikoyatlar bo'limi boshlig'i, 1973 yildan 1985 yilgacha Farg'ona viloyat sudining sudyasi, viloyat sudi raisining o'rinbosari lavozimlarida mehnat qildi. Undan keyin esa Qo'qon shahar notarial idorasining mudiri, Qo'qon shahar huquqiy markazining boshlig'i lavozimlarida faoliyat yuritdi. Dadam faqat haqqoniy, hamma narsaga halollik bilan, to'g'rilik bilan qolaversa adolatli qarardilar. Oilada ham mana ota-onamiz, onamiz bilan birgalikda mana munosabatda bo'lganlarda mana 60 yil turmush qurishgan. Onamizga juda adolatli qarardilar. Har doim halollikni to'g'rilikka o'rgatganlar dedim. Adolatli hamma narsani hal qilganlar. Biz juda ko'p narsani otamizdan o'rganganmiz. Oilada juda o'rnilari yuqori bo'lgan. Maktabda bir yomonroq baho olib qolgan bo'lsak bilsalar o'shanda juda talabchanglik qilib onamizga ko'p gapirib qo'yardilar. Bolalarga sen tuzukroq qaragin, o'qishi bilan e'tiborli bo'lgin. Men ishda bo'lganimda yo bo'lmasam komandirovkaga ketgan vaqtlarimda nazorat kuchli qilgan deb ta'kidlagan bo'lishlari mumkin. Lekin ayam doimo dadamning xarakterlariga moslashib muomala qilardilar. U odamdan men sudyani yurish turishini, gapirishini ko'chada kiyinishini da shu to'y tomosha borishdanni o'rganganman, o'rganganman. Og'zidan sen degan gap chiqmagan. Sen degan gap chiqib, sudlanuvchilarga shunaqangi shirin muomalada bo'lardi u. Menga nasihat qilardi, Karimjon, ish ko'rganingizlar. Ma'lum bir gradus protsent sudlanuvchi tomonga bosib bersangiz, ishingiz ketaveradi derdi.
uyum insan, yani kıyan, ki kısadır kıyan cinayet için ceza bir olay yaptı. Lekin o geldi, sen o semudu eşkâh kız yok, o konunu yapmanın o ne manfaatını korurlar derdi. O man Muzaffer'e katlaşken işlerdi, barışası da tamamlar razı bulardı. Beni uzun havaslardım, hani şu insan diye suyu bozsam dedi. Muzaffer Mahmudov o'z sohasining yetuk bilimdoni darajasiga ko'tarilishi barobarida o'zining salomatligini mustahkamlashda ham mudom qayg'urdi. U sog'lom turmush tarziga jiddiy rioya qilardi. Har qanday vaziyatda ham kayfiyatini tushkun holatda bo'lishga yo'l qo'ymagan. Dadam Muzaffer Mahmudovich hayotda ham qoidali yashardilar-da. Qoidali, juda intizomli edilar. Hatta ki manu irta bilan jismoniy tarbiya qilardilar va taomda ham tarbiyaga odobga va tartibga rioya qilardilar. 85 yoshda vafot etdilar. 85 yoshgacha bir marta operatsiya bo'lganlar, o'sha ham appendicit. Kishilar ham butida shu darajada sog'liqqa, jismoniy tarbiyaga o'ziga ham qarardilar va buni hammamizga ham tavsiya qilardilar. Bir stakan sut asal bilan. Bu albatta edi. Erta bilan soat 6 da albatta bir soat piyoda yurardilar. Babam juda ham men doktor bo'lishni xohlagandan, o'zlar xohlaganlar doktor bo'lgan, doktor bo'lgan deb. Endi oxirgi yillari hattoki men borib, bichini yozib bobomga juda ham men bilan faxrlanardilar. Esimda bor, shu sen doktor bo'lding, sen meni davolaysan deb. Kasalxonada borib xayrlashganmiz. Albatta endi kutilmagan holat bo'lgan, og'irlashib qolganlardan keyin o'sha oxirgi kunlarda o'sha bo'lgan ayollar. Yaxshilik qilish haqida ko'p gapirardilar. Insonlarga yaxshilik qilish kerak. Yaxshi nom qoldirish haqida ko'p gapirganlar. Yaxshi so'z bilan eslansa, insonlar sizni ko'p aytishgan.